oxirgi ijtimoiy tarmoqda rosa trendga chiqdi-yu haligi Warren Buffett gapi. Agar siz 4 ta millioner bilan yursangiz, 5-inchisi siz bo'lasiz. 4 ta ahmoq bilan yursangiz, 5-inchisi ahmoqsiz bo'lasiz degan. Qozog'istonda bir Seke Wines degan bir do'moqqina Wiener bor. O'sha rosa trendga chiqqan paytda bir video oldida ko'rib qoldim. Ya'ni o'sha gap o'qib eshitib turadi. Ya'ni agar siz 4 ta millioner bilan yursangiz, 5-inchi siz bo'lasiz desa, ko'zlarim quvnab, shunday jo'ralariga qarasa, jo'ralar yosh bolani qilib o'tirgan bo'lsa. Videosini tosin tashlab qo'yamiz. Xo'p, ya'niki biz nima uchun o'smayapmiz desa, sababi siz eng ko'p suhbat quradigan odamlar sizdan ko'ra kuchli bo'lmayapti menimcha. Ya'ni aksariyatimiz xodimlarimiz bilan yoki boshqalar bilan suhbatlashib o'zimizni xotirjam qo'yganmiz. Eng zo'ri men manku deb. Ya'ni xonada eng zo'ri senmisan, demak sen noto'g'ri xonadasan deyiladi. Ya'ni kalibr jihatdan, daraja jihatdan o'zimizdan kuchliroq, ilm jihatdan ustunroq odamlarni suhbat qurishimiz bizga o'sish uchun imkoniyat beradi. Ya'ni qanchalik bilmasangiz bilsangiz, o'zingizdan xotirjam bo'lmaysiz.